Hammamizni eshitib ko'rganlar, hatto hammamadalib. Men nimagadir ashulaga olishmadim. Turishga holim yo'q, issig'im chiqyapti. O'sha yerda konsert tashkilotchimiz "Sen ustingdan yozaman, qattiq gapirma" qildi. Endi men studentman, endi 5-chi kurs talabasiman. To'g'ri, san'atkorni turmush o'rtog'i bo'lish oson emas. Yo'qida turmushda mushi bo'ladi degandek, mushlari ham bo'lgan. Siz mendan ko'p oylik olyapsiz, men oz oylik olyapman degan nimalarim bo'lardi. Har bir inson aslida ulkan kuch, iste'dod va salohiyatga ega bo'ladi. Agar biroz qunt va sabr bilan mehnat qilinsa, istagan maqsadga erishish mumkin. Bugungi qahramonimiz esa buning uddasidan chiqqan. Maqom maktabining nufuzli vakilasi, O'zbekiston xalq artisti Munojat Yo'lchiyeva bilan suhbatimiz hayotning past balandi, omad va omadsizlik, ustoz san'atkorning ijod yo'lidagi topganlari va yo'qotganlari haqida bo'ldi. Munojat Yo'lchiyeva Andijon viloyatining Buloqboshi tumani, Shirmonbuloq qishlog'ida oddiy oilada tug'ilgan. Ammo bu fursat kelib, uning tug'ma iste'dodini yuzaga chiqishiga, o'z san'ati bilan nafaqat o'z yurtida, balki xorijda ham tilga tushishiga to'sqinlik qilgani yo'q. Otamiz shofyor bo'lib ishlaganlar. Onam oddiy kolxozchi bibekasi, oilada 8 farzand. Ulardan 6-tasi qiz, 2-tasi o'g'il. Men farzandlarning 3-chisi. Endi oilada otam asosan oilani ustuni. Ular juda ham qattiq qo'l, cho'rt kesar. Lekin hammaga yordam berib yuradigan shunday bir oilaparvar inson edilar. Munojat opa bolalik xotiralarini yodga olar ekan, oiladagi tartib-intizom uning tabiatiga ham ta'sir etganini aytib o'tdi. Opalari turmushga uzatilgandan so'ng onasining og'irini yengil qilish, ukalariga bosh bo'lish ham aynan uning zimmasiga tushadi. Oilada o'g'il bola kam bo'lganligi uchun o'g'il balaning ishlarini ham bizga bajarish to'g'ri kelardi. Osha ketmon chopish, o'shaligi mana biz yoshli paytimizda qurt boqardik. Shunaqa paytlar bo'lganki, osha so'rlar tagida yotib uxlab qolganmiz. Shunaqa ko'p bo'lgan, chunki yosh balamiz, uyquga to'ymaymiz. Ertalab tong sahardan otamiz bilan birgalikda chiqib ketardik. Barglarni kesib kelishga. Undan keyin uyda mol qo'y bor edi. Ularni o'tidan havor olish, suvidan havor olish, ularni tegini tozalash. Undan tashqari onamizga osha uy ishlarida ko'maklashish, onam dalada paxta dalalarida ishlab ketganlarda men singillarimni o'zim 5 yillarga belab o'zim qarardim, osha bog'cha bilan qolishardi shiponda. Shunda ayollarni bir-biriga gapirgan gaplarni eshitib qolardim. Bu uyda endi men bu katta qiz bo'lgan uchun singillarni hammasini o'zi boshqaratdi. Qarang-qarang, o'zi bemalol ukalarini 5 yillarga boylab, eplab nima qilyapti deb qarashganini o'zim eshitganman. Endi albatta u bolalik paytida o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi. Qiyinchilik. Lekin shunga qaramasdan, buni ham bir gashti bor ekan, o'ylasam. Tabiiy bir savol tug'iladi. Xo'sh, qahramonimizda san'atga mehr, ishtiyoq, eng asosiysi san'atkor bo'laman degan qat'iy qaror qayerdan paydo bo'ldi? Men bilasizmi, aqlimni tanlaganimdan buyon ashulayni boshlaganman. Oila muhitida akam ashulaytardilar, onam rahmatli ashulaytardilar. Onamning chiroyli ovozi bo'lgan ekan, butun qishloq haligacha eslashadi. Keyin mana men o'zim tanilib chiqqanimdan keyin ham o'sha mahalladoshlarim ham onangga o'xshab ovozing juda chiroyli bo'ldi deb voqealarni aytib berishgan. Ya'ni onam dalaga borgan paytlarda, hali turmushga chiqmagan paytlarda
dugonalari aytishardi. Muborakxon, siz bizga ashla aytib bering, siz uchun ham biz ish qilamiz deb. Onamni o'sha egatni boshiga qo'yib-qo'yib, ularni ashla aytirishar ekan. Shu onamizdan o'tgan. O'zining xirgoyisini maktab radio uzelidan eshitgan munojatga ovozi erish tuyuldi. Hayolidan ovozim u qadar mayin emas ekan-ku degan fikr o'tdi. Ammo asta-sekin uning o'ziga bo'lgan ishonchi ortib bordi. Men ota-onamga aytganimga qadar maktab to'garaklarida, maktabda bo'lib o'tadigan bayram tadbirlarida biz har doim sahnalarda chiqib ishlaytardik. Demoqchiman, o'sha yoshli paytimdan men xudo xolasi oldimga maqsad qilib, men taniqli san'atkor bo'laman deganini men aytganman. Lekin yoshli paytimda bir tog'amiz, endi yosh bolamiz, ular velosiped minib ketayotganda endi bolamiz orqasidan ushlab olib yugurib ketayotganimizda endi qiziqib, hazillashib, jiyanim, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz deb so'rab savol berganlarda. Men ham bolalarcha, men artist bo'laman, ashxoshi bo'laman deganim hech yodimdan chiqmaydi. O'shanda velosiped haydab ketayotgan tog'am, "Ey, qo'yay, bizni avlodimizni artist chiqmagan. Yo'q, unaqa gapni gapirmaydi" deb deganlar. Iqtidorli yigit-qizlarni bir yerga jamlash maqsadida tumanda madaniyat uyi tashkil etilib, unga Fattohxon Mamadaliyev mas'ul qilib biriktiriladi. Maktabda faol bo'lgani uchun ustozlari munojatni ham taklif etishadi. Ammo uni ashula to'garagiga qabul qilishmadi. Biroq munojat shunda ham ahdidan qaytmadi. Hammamizni eshitib ko'rganlar, Fattohxon Mamadaliyev eshitib ko'rganlarda, keyin meni nimagadir ashulaga olishmadi. Meni raqsga siz qatnab turasiz dedim. Aytdim, "Yo'q, men raqs tushmoqchi emasman. Men ashula aytaman" desam, "Ashula ham aytasiz. Hozir o'sha ritmga oyog'ingiz yaxshi kelar ekan. Raqs ham o'rganib maqlovering, keyin ashula ham o'rgatishadi" deb meni raqsga o'tkazib yuborishgan. Shundan raqsga qatnashib yurdim. Dehqon va zamon degan ko'rsatuv bo'lardi. O'sha Dehqon va zamon ko'rsatuviga hujjatli film qilinib va o'sha Dom kulturadagi ansambl kelib Toshkentda katta birinchi kanaldan chiqish kerak edi. Konsert dasturini tayyorlab chiqish kerak edi. Biz shu yoqib keladigan bo'lishgan qisqasi. Endi men Toshkentga kelishim kerak. Otam meni raqsga tushayotganimni bilmaydilar. Qizim ashlayapsanmi dedilar, "Ha, ashlayapman" deganman. Keyin bu yoqqa Toshkentga ketamiz dedim, aytdim, "Yo'q, men bora olmayman, chunki men raqsda otam ko'rsalar, meni qattiq urishadi" deb o'ylaganmanda. Keyin o'sha yerda kolxozimiz raisi birgalikda, maktabimiz direktorlari, sinf rahbarimiz hammalar birga bo'lib uyimizga kelishgan. Onasining ruxsatini olgandan keyin munojat Toshkentga ketadigan bo'ldi. Oldiga katta maqsadlarni qo'ygan qizaloq safarga astoydil tayyorgarlik ko'rdi. Oiladagi mayda yetishmovchiliklar ham uning kelajakka bo'lgan ishonchini sindira olmadi. Toshkentga kelyapmiz. Qishda kuni sovuq. Ustimga kiyib kelishga paltoyim yo'q. Endi paltom bor, shahar bob mas shaklida. Keyin onam, otam aytdilarki, "Qizim, senga pul berib yuboramiz. Toshkentda aking o'qiydi, akam bilan uchrashib, o'sha yerdan magazindan palto olasan, menga pul berib yuborishdi. Endi Toshkentga kelguncha ham palto kiyib kelishim kerak-ku. Palto yo'qda, plashovkali yomg'irda kiyadigan plash bor-ku. Ichimdan issiq kelib, o'shani kiyib chiqibman-da. Haligi mendan katta ammalarimni qizlarining paltosini olib kelib berishganda-da, men nimagadir o'sha paltolarni kiygim kelmadi, shundoq kiyganman. Sovuq, hamma chiroyli kiyingan. Endi poyezdda общий vagonga bilet olingan. U paytlarda juda ham tiqilinch, joy yo'q. Biz 3-chi polkadan joy bir amallab endi qizlar yotib ketsin-da biz 3-chi polkaga chiqarib qo'yganmiz. Tayimizda pastel nimalar ham yo'q. Chamadonni boshimizga qo'yib, shundoq taxtdan o'ziga shuni yotib kelganmiz. Shu endi sovuqdanmi? Shunda ichaklarim og'riq boshlangan, sanchiq turib qoldi. Bir amallab keyin pastga tushdim, o'tirib, keyin Toshkentga keldik.
konsertni o'tkazdik, syomkani o'tkazdik. Endi men uyga qanday kirib boraman deb menda qo'rquv. Endi otam meni televizorda ko'rgan bo'lsa, raqsga chiqdim, raqs o'ynab. Men aldab ashlatyapman deb bu raqsga borsam deb men uyga kirgizdirmaydi deb uyga borishga qo'rqib ketyapman. Lekin so'radim onamdan, ona otam xafa bo'ldilarmi deb bekinib nima qilamasam, yo'q, kir kiraver, otang urushmaydi dedilar. Keyin otam ko'rib, "Ey qizim, yaxshi borib keldingizmi?" deb yaxshi kutib oldilar. Sal ko'nglim xotirjam bo'ldi. Keyin kayfiyatlari yaxshi. Keyin mana men sanatoriyada dam olib o'sha yerda bir o'tirsak televizorda sizlar chiqib qoldilaring deb gapirib ketdilar-da. Keyin qarasam mana qizim ham o'sha yerda ansamblda o'ynab chiroyli bo'lib chiqdi. Keyin men atrofimdagi birga dam olayotgan o'rtoqlarimga, sheriklarimga "Voy, meni qizim" deb men maqtandim. Men xursand bo'ldim deb chiroyli bir fikr aytganlardan keyin men o'zim xursand bo'lganman, o'zimga kelganman. Qahramonimizdagi iqtidorni ko'proq uning tog'asi qo'llab-quvvatladi. Munojatning ota-onasi ham uning poytaxtga o'qishga borishiga qarshilik qilishmadi. Keyin mana konsertoriyaga hujjatlarimni topshirib chiqdik. Bechog'ishga kelyapman trolleybusda, ikkita qo'limda chamadan. Shu trolleybusga ikki qadam tashab shu ko'tarilib chiqyapman-da, haligi chamadon og'irligi qilib orqaga qaytib tushib ketyapman. Biror odam o'sha trolleybusda, avtobusda turgan odam qo'limda olib yordam beray demayapti-da. Shuni xo'rligim kelib yig'lagudek bo'lganman-da. Bor kuchim bilan, shijoat bilan shunda bir amallab keyin chiqib olib, o'sha paytda qani yoningizda bir akangiz yoningizda yoki opangiz birgalashib kuzatib olib kelsa, bunchalik qiyinchilik o'sha paytda qandaydir ko'nglingiz ko'tarilgan bo'lamidi? U paytda o'zimiz uchun o'zimiz harakat qilganmiz. 2 yillik tayyorlovga qabul qilingan munojat ustozi Shavkat Mirzayevdan musiqadan dars ola boshlaydi. Bu yillarni xotiralar ekan, ustozi unga nafaqat o'z sohasining sir asrorlarini, balki hayotdan ham katta dars berganini e'tirof etib o'tdi. Televiziyadan shunday bir taklif tushgan ustozimiz Shavkat Mirzayevga. Buni ko'p aytganman, lekin Hazrat Navoiyning 539 yillik munosabati bilan tug'ilgan kunlariga 9-fevralda Nazm va Navo ko'rsatuvida biz konsert dasturidan chiqishimiz kerak bo'lgan. U yerda kiyib chiqish uchun sahnaga, umuman televizionaga konsertni kiyimim yo'q. Shunda ustozim aytganlarki, qanaqa kiyimda chiqishimiz kerak desam, yangi kiyim bo'lish shart emas. Toza, yuvilgan, ohori yo'qolmagan shunda kiyim bo'lsin, o'ziga mos kiyim bo'lish kerak deganlar. Keyin qarasam, nimani kiyishim mumkin? Atlas ko'ylak kiyish kerak, atlas ko'ylak deb gap bo'lgandan keyin qarasam, atlas ko'ylagim yo'q. O'sha kuni Andijonga uyimga ketdim. Ustadan javob so'rab ketdim-da. Bir hafta ichida borib, onamni sandiqlarini ochtirib, 3 metrlik xon atlasni olib, o'sha xolamiz, bir chevar xolamiz bor, o'zlari uyda ko'ylak tikardilar. Bir kechada kechqurun ko'ylak tikib berganlar menga. O'sha ko'ylakni olib, ertasi kuni yetib kelganman. Endi sahnaga oyog'imga tufli kiyib chiqadigan tufligim yo'q. Endi o'sha mendan katta kursdagi qizlarimizni oyoq razmeri mamniki bilan birta to'g'ri keladigan bor ekan, shu opamiznikini kiyib televizionaga bir amallab chiqib keldim. O'shundan keyin biz tanildik bir kun ichida. Davlat filarmoniyamizda hisobot konsertini berish kerak bo'lib qoldi. U yerda endi tomoshabinlar bilan birga Sverdlov konsert zali deylardi. Yoqub Ahmedov bilan birgalikda Nasiba Qambarova ikkovlari g'azallarni o'qib, navbatma-navbat biz hammamiz sahnaga chiqib, ashula ijro qilishimiz kerak. Men sahnaga chiqib, ashulani aytib, juda ham katta olqishlar bilan chiqib ketdim. Hali aytganimdek,
mendan keyingi chiqadigan bir opa xonimizni tuflarini kiyib chiqqan edim. Mendan keyin ular chiqish kerak sahnaga. Tomoshabinlar meni qo'yib yuborishmayapti. Sahnaga tez chiqing deb bir salom berib ketdim-da. Shundoq chiqqanimdan keyin hali opa tez bo'ling, oyoq kiyim bering, men chiqishim kerak. Oyoq kiyim yechdim-da yana sahnaga chaqirishdi. Salomga chiqing, chiqing deb. Oyog'imda shippagimdan boshqa oyoq kiyim yo'q. Oyog'im shippaydi, shunda kiyibman-da yugurib chiqibman-da. Demoqchiman, o'sha paytdagi bir soddalik, o'sha paytdagi beg'uborlik bor edi-da insonlarda. Yo'q, men chiqmayman. Oyoq kiyimim yo'q. Deyish unaqa narsa yo'q edi. Chiqish kerakmikan, chiqardik. Sekin asta katta sahnada ko'rina boshlagan munojatni endi gastrol safarlariga chaqira boshlashdi. Hali juda g'or qizning bunday takliflarini ha deganda rad etishi qiyin edi. San'atning zahmatlari sekin asta bo'y ko'rsata boshlagan edi. Ana shunday safarlarning birida endi u paytlarda hozirgiga o'xshagan sahnalarimiz juda ham sharoitlari zo'r emas. Oynalar singan, derazalar yopilmaydi. Odamlar boshlarda qalin shirsni ro'mallarda, qalin paltolarda o'tirib, konsert tomosha qilamiz, zal to'la odam. Orkestr bilan chiqqanman. Sahnaga chiqqunga qadar kichkina bir xonada isitkichni qo'yib berishgan, issiq bo'lib, yelkamizda paltolarni isitib o'tirganmiz, endi milliy kiyimlarda, sahnaga chiqadigan kiyimlarda. Sahnaga chiqsa shundoq yelkamizda paltoni tashab sahnaga chiqdim. Shundoq sahnaga chiqsam xuddaligi tuman deli bulut nimasi hovur shundoq nafas olganingizda ashu ijro qilganimda chiqyaptida tashqaridan shu muzdek havo kiryapti. O'sha kun konsertni o'tkazdim. Mehmonxonaga kelganimizdan keyin shunaqangi issiq ham ko'tarib, titrab skori chaqirib, ukollar qilindi. Oxirgi konsertlarda umuman holim qolmadida. Konsertga chiqa olmayman. Undan tashqari uchrashuvlarga borish kerak. Hali ipakchilik o'sha yerda nimasi bor edi ekan, u yoqqa borish kerak. Men hech qayerga bormay, holim yo'q dedim. O'sha yerda konsert tashkilotchimiz sen ustingdan yozaman, qattiq gapirma qildi. Endi men studentman, endi 5-chi kurs talabasiman. Men aytdim, chiday olmadim da oxiri. Men bormayman hech qayerga dedim. Holim yo'q, turishga holim yo'q. Issig'im chiqyapti. Keyin qaytishimiz kerak. Endi Toshkentga kelgunga qadar tilim tanamga yopishib shunaqangi qiynalib kelganman. Kunlardan bir kuni munojatga rahbariyatga uchrashishi kerakligini aytishadi. Ustozi bilan aytilgan joyga borgan munojat bu suhbatdan keyin o'zining taqiqiga uchrashishini hatto xayoliga ham keltirmagandi. Bizni o'qiyotgan paytimizda rektorimiz bilan birgalikda meni chaqirishgan, taklif qilib. Keyin ertalab bordik. Mana qizim, chiroyli ovozingiz bor. Siz endi butun dunyoga tanitishimiz kerak. Bu o'zbek qizi butun dunyo sahnalarida ham chiqish kerak. Shuning uchun bizda shunaqa bir imkoniyatimiz bor, sizni Moskvaga o'qishga yuborish dedilar. Men aytdim, endi Moskvada maqomni kim o'qitarmikan degan hayron bo'ldim. Moskvada maqom o'qiymanmi desam, yo'q. Moskvada akademik xonada opera yo'nalishida sizni o'qishga yuboramiz dedilar. Keyin u yerda bitirganingizdan keyin Italiyaga stajirovkaga yuboramiz, keyin tanilasiz, mashhur bo'lasiz dedilar. Kelajagi bu maqom nimasi yo'qroq. Siz bu yo'nalishda o'zingizni ko'rsatib nima qilasiz, tanilasiz dedilar. Men aytdimki, maqomni ham shu kimdir tanitish kerak-ku dedim. O'sha maqomlarni chet elda men tanitmoqchiman. Balki men tanitarman. Harakat qildilar meni ko'ndirishga. O'qishga bordim. Davlat tadbirlari bo'lyapti, boshqa nimalar bo'lyapti. Meni hech qayerga chaqirishmayapti. Domla ham hayronlar. Keyin bilsam, men katta rahbarga o'zim men yo'q deb chiqdim-ku. Menga to'siq boshlandi. Demak, bu hech qanaqa davlat tadbirlariga chiqmaydi deb menga sahnaga chiqishimga ruxsat bo'lmay qoldi. Yozilgandirki shunday bo'lgan. Shuning uchun men taqdirimda xafa emasman. Qiz bola palaxmon toshi. Ayol baxti to'kis bo'lishi uchun oila qurish kerak. Farzandli bo'lishi muhim.
Munojatni Andijonda ota-onasidan avval buvisi qistovga oldi. 7 yillik o'qishni tugatguningcha bormanmi, yo'qmanmi, turmushga chiq deb qo'ymasdi. Munojat o'zi aytganidek, o'qishni tugatgach 27 yoshida turmushga chiqdi. O'zi bilan birga yashab yurgan singlisidek bo'lib qolgan qiz bo'lg'usi turmush o'rtog'i bilan umr yo'llari birlashishga sababchi bo'lgandi. Sizda o'sha bitta yigit bor, ko'rsataman deb aytdi. Men hech qanaqa yigit bilan ko'rishmayman dedim. Kim kunlardan bir kuni endi men ishlayman, ham ish, ham o'qish, ishdan kelib keyin fortepiano darslarimiz bor, yozadigan darslarimiz bor. Ozgina bir dam olib keyin ovqat qilaman, keyin darsim qilaman deb o'tirsam, uy telefon jirnab qoldi-da, o'sha Saodatxon qizimiz telefon qilyapti. Men sal uyda singillarimga, ukamga qattiq qo'l bo'lib, u qizga ham qattiq olmoq qilganimcha, mana shep-shep deb shepdirdi. Shep deb telefon qildi-da. Keyin, "Ha, Saodatxon, tirjimasam. Keling, men bu yerda panoramada indiski kino bo'lyapti. Zo'r kino bo'lyapti, ko'ramiz." Yo, men rosa charchaganman, dars qilishim kerak. Qo'ymayapti. U desam, u dedi, bu desam, oxir meni chiqarishga majbur qildi, chiqdim. Keldim. Bitta qiz bor yonlarida, ikkita bolalar ham bor. Keyin so'rashdik, salom alay qildim. Kursdoshlarim dedimi? Ha, dedim. Kim nima zerkaman, charchadim, men dars qilishim kerak, ketaylik dedim. Keyin ketdim. O'shlar ichida meni bo'lajak turmush o'rtog'im. Meni ko'rgandan keyin uzoqdan ko'rib, men Munojat Yulchiyev taniqli bo'lganim uchun hayron bo'ldi. "Sal Munojat Yulchiyevmisiz?" deb. "Ha," deb so'rashdik. Keyin telefon qila boshladi. Asosan shu bosh qizimiz sabab keyin o'sha bilsam o'zimizni qo'shni rayondan hind urdu tili bo'yicha mutaxassis o'qiyotgan yigit ham o'zimiz tengdosh Hurmatilla Bo'riyev turmush o'rtog'im. Men taqdirimga shular yozilgan ekan. Mashhur insonlar haqida mishmishlar bo'lishi tabiiy. Turmushga chiqqunigacha Munojat haqida ustoziga tegib olibdi, yosh katta odam ekan degan turli gap so'zlar chiqqandi. Ammo umr yo'ldoshi unga ishonch bildirdi. "Siz xalqning farzandisiz. San'atingizni cheklab qo'yishga haqqim yo'q" deb qo'llab-quvvatladi. Ammo buni hayot deydilar. To'g'ri, san'atkorni turmush o'rtog'i bo'lish oson emas. Yoxida turmushda mushi bo'ladi degandek, mushlari ham bo'lgan. Tunlarda uxlamasdan yig'lab chiqqan paytlarim bo'lgan. Hech qachon hech kimga bir dardimni oshkor qilib, dardimni doston qilib gapirmaganman. Hattoki dugonalarim meni qanday qiynalayotganimni bilishmasdi. Chet el safarlarining birida ishongan, suyangan insonining birgina munosabati san'atkorning butun o'y-xayollarini ostin-ustun qilib yubordi. Shundagina u hayot yo'llarining qaysidir ko'chalarida adashayotganini sezganday bo'ldi. Ketyapman. Nimadir bo'lib, Xo'jayin men tez kiyinib tushib ketganda pastda endi men chiqishim qiyin bo'lib qoldi, bir achchig'i chiqib chiqdilar-da, xafa bo'lib divanga yotib oldilar. Keyin voy bo'l bo'ldi deb ketdi, adasiz chiqdi, chiqdi. Bolalar chamandon olib chiqib turinglar deb, ikkala o'g'lim kichina bolalar chamandonni sudrab olib chiqyapti. Ko'tara olmaymiz ayda. Ha, olib chiqib turinglar, deng olib chiqadi dedim. Keyin hali bolalar ham uje sudrab ikkinchi chetadan pastga olib chiqib bo'lishgan ekan. "Ha, ketdi adasiz" dedim-da, chiqdim endi, orqamdan chiqib kelyapti dedim. Biroqda yo'lda o'tib yarimiga qoldim, domlar yo'l nariyog'ida uje kutib turibdilar. Qisqasi yo'lni o'rtalarga boradiganimda bolalarim bilan ayting qanlatsam, orqamda yo'q. "Qana deng, kelmayaptilar" desam, "Bilmadim, qoldilar" dedi. "Bor chaqirsam" domla u yerdan baqirib, "Chet kech qolamiz, yuravering, orqadan borsa boradi" dedilar. Ketdik. Bolalar ikkita bo'lib o'tvoylar yo'ldan dedim, o'tishdi. Aeroportga bordim. Endi u yerda men bilan birga birinchi marotaba dutor chalib sozandamiz Malikaxon Ziyayeva borayotgandilar, xizmat ko'rsatgan artistimiz. Ular endi birinchi marotaba borganlar uchun yonlarida xo'jayinlari, yonlarida xo'jayinlari o'rtoqlari mendan endi albatta xo'jayinimni so'rashyapti. "Va qani hurmatlar, qani hurmatlar" dedi. "Endi men xo'jayinimni yomon otliq qilmayman-ku.
Vay, ular dedim, biz abitdan keyin 2 yarimda uchyapti, uchishimiz kerak edi, 2 yarimdan keyin abitdan keyin. Ertalab doktorga ketdilar. Kelib qolishlari kerak. O'sha aeroportga o'taman deganlar deb, uni kutgandek bo'lib, nima qilyapman. Lekin ichim tamam bo'ldi-da. Bormadi. Ketdim. Bir haftalik konsertda ashla aytyapman. Mashitimga niq tiqiladi-da. Voy, nimaga chiqmadilar ya? Nimaga chiqmadilar? Shunaq savol aylanaveradi, aylanaveradi. Nimaga bir ayb ish qildimmi yoki biron bir xafa qilib qo'ydimmi? Nimaga chiqmadilar? Qaytib kelibdi, aytdi, kutib olsalar kerak, kutib olarlar, xudo xolasa deb. Endi samolyotda ham qancha odam tanigan, nima qilgan, voy, kutib olar, ha, kutib olar, xo'jayim kutib olar deb. Ne ko'z bilan ko'rayki chiqsam, senim gul ko'tarib, senim chiqib turibdi-da. Hayron bo'ldim. Shunda gulni oldimda, pochchang qanadim men. Achchig'imdan. Senim ham qo'rqib, pochcham operatsiyaga yotdilar dedi. Shunaqa hali biz bilan birga chiqqan odamlar oldida ham xijolat bo'ldim. Uyga kelguncha shuna zo'rga keldim. Bir gap so'z, janjal bo'lsa ham hammasini yutib yuboradim, esini chiqarib nima qilardim. O'z aslida shunday bo'lishi kerak oila degan narsa. Ayolmi, erkakmi baribir shunaqa narsa bo'ladi-da. Endi masalan men taniqli bir san'atkor bo'lmaganimda, men bu san'atni yig'ishtirib, shu oilam, uyim, joyim, turmush o'rtog'imni topganiga sabr qilib yashayman, oilam davrasida bo'laman deb men yig'ishtirishim mumkin edi. Bu keyinchalik bu erk men o'zimni qo'limda emas. Mana shunday ne'mat berilibdimi? Buni o'sha xalqqa faqat berish kerak. Men o'sha shunday bir holatlar bo'lgan o'sha turmushimizda turmush o'rtog'im hattoki shunday meni topganimga sabr qilib o'tiring, yig'ishtiring degan paytlari ham bo'lgan. Men o'shanda aytganman, adasi, buni o'sha boshida qilishingiz kerak edi. Boshida shunaqa qilganingizda bo'lar edi. Endi men taniqli bo'lganman, meni erkim o'zimni qo'limda emas. Men davlat odami bo'lib qolganman. Men xohlaymanmi, xohlamaymanmi? Baribir shu tadbirga chiqishim kerak ekan, shu ashlarni aytishing kerak deb chaqirishadi, majburman deb shunaqa deb aytganimda xafa bo'lgan. Keyin ba'zida siz mendan ko'p oylik olyapsiz, men oz oylik olyapman. Men lekin men hech qachon hayotda meni oyligim sendan ko'p olyapman yoki men qilib beryapman degan narsa bo'lmagan. Men turmush o'rtog'imni mendan ham kuchli inson bo'lishiga umid qilganman. Shunaqa nimasi bor edi. Imkoniyati bor edi, bilimi bor edi. Sizon kim gardishi davron ayurdi o'z diyorimda. Qanchalik hayotni qiyinchiliklarini hammaga doston qilishni xohlamayman, chunki men shunaqa bir fe'llik ayolman, shuning uchun bu o'zimni sirim bo'lib qolishi mumkin.